Assalomu alaykum hammaga. Hey, Gentra. Bunga faqat чехол taqamiz. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga. Sigaret chakma deydi-yu. Чехол, чехол. Чехол oddiy чехол ekan. 350 mingmi turadi, 400 mingcha borsa. Mashina top-toza. Yo'qda sigaretda narsa teshirilgan. O, shopir tomonda narsa to'kib olish kerak ekan. Чехол taqib beramiz. Ishinglarga omad. Ana shogirdlar biladimi, kecha pultdan bir ko'rib bersinchi demoqchi edim. Kecha Gentrada pultchi. O'sha antiradar ham bor edi, o'sha Nexus 3da. O'shani ham qo'yib yuborish kerak edi-da. O'zingiz qo'yib.